2013 yıl dostlar, oq rangda Lacetti avtomobili 2013 yılı. Mash motor qismidan boshlaymiz, ko'rsatishda har doimgidek 1.8 obyomli motorda metan ustanovka qilingan. Adres gidravlika. 2013 yılı. Hech bilmadim aka, so'raman. Balonlar holati yaxshi turibdi do'stlar, holati yaxshi. Kısımları. Orkadan görünüşü dostlar. Metan. Or. Salon kısmı dostlar. Mekanike. Audi sistema. Tarpetke. Salon orka tamamları. Qozga dam Do'stlar, Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva va Rossiya bo'ylab taksi xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Agar pochta xizmatidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, O'zbekistonning 12 ta viloyatiga adresdan adresgacha har xil turdagi yuklar yetkazib beriladi. Hammasi 100% ishonchli va sifatli tarzda amalga oshiriladi. Murojaat uchun mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Qanishir o'z kanalidan desangiz, 10% chegirmasi ham mavjud. 2013 232.000 probek bo'lgan. Telefon nomerlari 97lik 762 19 19 ikkinchi nomerlari 98lik 125 10 17. Hozir narxini ham so'raymiz sizlar. Aka, narx qancha ekan? 6700. Kami bor-a? Naqa kraskalar qanday aka, bormi yo'qmi? Strashni emas. Detallar almashmagan-a? Detallar almashmagan. Bozor savdo qildim, qilmadim aka. Endi boshlanibdi. Telefon nomeri siz yozilgan. Faqat naqdmi yo variant ular ham bormi aka? Faqat naqdga kelishtirib, chiroq narx qilib berasiz, xudo xolasa. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2013 yil do'stlar, mokri asfalt rangda Lacetti avtomobili 2013 yili. Ko'pchilik Lacetti'dan shunaqa mokri asfalt rangidan so'rashadi, mana so'raganlar uchun. Tak, 1.6 motorda metan ustanovka qilingan, ABS sistem, gidravlika, konditsioner bor. Ana motor qismlari do'stlar. Balonlar holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi. Yaxshi. Orqadan ko'rinishi do'stlar. Ko'rinishi orqa laboy tonirovka bo'lgan. Ikki yonbosh oynali ham tonirovka bo'lgan, tepa luklari bor. Avtomat korobka do'stlar. Muzikani shunday pasaytiramiz. Muzikani pasaytirib turamiz. Oyoqdagi anaqa chotkirinchalar qo'yilgan, avtomat korobka, bardachok bor. Salonda orqa tomonlari tarpetkalar, audio sistema. Qo'lsakidan nilarni o'qib ko'rsatamiz. Mejigarlar bor ekan. 2013 803000 probek bo'lgan ekan, 203000 probek. Telefon nomerlari 90lik 946 93 03, ikkinchi nomerlari 94lik 426 32 00. Aga kraskasi qanday edi? Top toza. Top toza. Narx qancha ekan? 8800. 8800 kami bor-a? Kami bor. Faqat naqd kami yo variant ular ham bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 8800 kami bor ekan. 2019 yil do'stlar, oq rangda Gentra avtomobili 2019 yili. 1.5 obyomda metan ustanovka qilingan. Gaz akkumulyator, gidravlika, ABS bor, motor qismlari, konditsioner, hamma narsasi joyida do'stlar. Balon holati yangi turibdi hali. Balonlar yangi. To'rtala balon ham yangi. Mashinadagi qismlari. Bravo.
Yüklere bora kendisiyle. Yüklere bora. Avtomat karabke. Kempesi de pramız. 26.500 prabek bu gene kendisiyle bana. Avtomat karabke, barda çöküle. Oyda sistem atar petke. Qozga danlilar yozilgan. Qo'yamiz, ko'rsatib o'taman. Tak, 26000 probek, 2019-yil, telefon nomerlari 97lik 384 27 27. Ikkinchi nomerlari 91lik 953 33 00. Do'stlar, mana shunaqa qog'ozga yozib qo'yilgan, ma'lumotlar yozib qo'yilgan mashinalarni ma'lumotlarini ekranga yozib chiqarish shart emas, chunki mana tayyor turibdi. 2019 probek 26000, hozir narxini so'raymiz. Aka narx qancha ekan buni? Buni narx 12800. 12800? Narx 12800, kami bor ha? Kami bor, telefon nomeri shu yozilgani. Do'stlar, bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin. 2020-yil do'stlar, mokri asfalt rangda Gentra avtomobili 2020-yil. Mangala bor. Yon boshdan ko'rinishlari do'stlar. 1.5 obyomli motorda. Tak, gidravlika, DAS akkumulyator, ABS. Gaz qo'yilmagan do'stlar. Gazi yo'q. Mashina benzinda. Kondisioner. Motor qismlari do'stlar. Balonlar yangi turibdi. Balonlar yangi. Balonlar holati yaxshi, yangi turibdi. Orqadan ko'rinishi. 70 Qashqadaryo mashinasi do'stlar. Qashqadaryolik obunachilar uchun. Zafas kela joyida. Ha, ana bulala bo'lgan bo'lsa, bo'ynagina aytdim, kecha. Orqala bo'y tonirovka bo'lgan. Salom qismi do'stlar. Tak, avtomat karobka. Pasatib turamiz. Avtomat karobka, audio sistema, torpedkalar. Salonda orqa tomonlari. Hozir kamerlari. 2020-yil 7600 probek bo'lgan, telefon nomerlari 91lik 953 3300. Ikkinchi nomerlari 97lik 384 27 27. Hop. Narxini ham so'raymiz sizlar. Aka buni narxi qancha? Narxi? Narxi 13700. 13700 buni ham kami bor-a? Faqat naqdkami yo variant o'ylari ham bormi? Yo'q, o'zi o'ynayman. Variantga bosh kami bilan qancha bilan gaplashsa bo'ladi? Gaplashasiz. Do'stlar, variantga ham chiqarkan Vikupkaga. Boshqa qancha bilan gaplashamizlar, qolgan telefondan gaplashamiz deyaptilar, endi aytmadilar. Tak, do'stlar, men bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin, variantga ham chiqadi muhimi. Mana do'stlar, 85-yil Zaporojye avtomobili. Ko'plar Zaporojye so'raganlar uchun antikvar mashinalardan. Bagajnik. Bo'lmoq kraska bo'lgan. 85-yil do'stlar. Salon qismi do'stlar, salon qismini ko'rsatamiz. Mashinalarga ko'pchilik qiziqadiki. Antikvar mashinalarda qizil kojali chexollar qilingan. Salonda orqa tomonlari polni kraska bo'lgan manimcha. Bo'lganligi aniqmi? Mexanika 2
294 ming probek ko'rsatib qo'yibdi. Endi bilmadim qancha bo'lgan, xudo biladi. Ko'rasizmi? Bilmadim, qizil futbol kelyapti. 2300. Telefon nomerlari 2300 ekan. Nima deydi? 2300. 20 ming bizdan. Telefon nomerlari 99li 444 0044. $2300 do'stlar. $2300 ga bundayroq sal bo'lsa Matiz ham beradi. Ну, shunaqa mashinalarga qiziqadiganlar uchun pulni farqi yo'q mana. Aka 2300 deyapsiz, ha? 2300 kami bor. Davay do'stlar. Mustaq 2300 bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin, agar qiziqib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa.